Namanganda spirtga chalingan qiz ogohlantirishlarga qaramay bir necha erkaklar bilan ishqiy munosabatda bo'lgan. O'zining aytishicha, otasining vafoti onasining boshqa odamga turmushga chiqib ketishi oqibatida 15 yoshga to'lar to'lmas fohishalik yo'lini tanlagan. Bundan 8 oy avval o'zining infeksiyasiga chalinganini bilgan va shunga qaramay notanish erkaklar bilan ishqiy munosabat bo'lishni davom ettirgan. Namangan viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi qarshi kurash tashkiloti va boshqa mas'ullar ishtirokida u bilan suhbatlar olib borilgan va bilib turib boshqa kishiga infeksiyani yuqtirish jinoyat ekanligini aytilgan. 24 yoshli qiz bu ogohlantirishlarga qaramay arzimagan pul evaziga yana 6 nafar erkak bilan jinsiy yaqinlik qilgan. Mana 3 tepa o'tib turayotgan yong'inni bartaraf etish harakatda turishibdi mana. Baraka topsin, Alloh rozi bo'lsin. Mana media park. Outlet, market. O'zi aqlli inson hech qachon ayol kishini tashqi ko'rinish haqida unga gapirmaydi. Nimaga? Ayollarimizning ko'ni nozik, do'stlarim, ehtiyot bo'lamiz. Xo'p, mana misolman o'zimni misol qiladigan bo'lsam, qornim chiqyapti. Qanaqa qilib endi bu holatimda men hozir ayolimga dieta qil, qomatingga qara, falonida, pokinida deyaman. Sizga savol. Xo'p, Alloh ham Qur'onda aytgan, avval o'zlaringni isloq qilmaguningcha men atroflaringni isloq qilmayman degan. Xo'p, sizni ayolingizni qomati qoniqtirmayapti tashqi ko'rinishi. Siz qattan bilasiz sizni tashqi ko'rinishingiz ayolingizni qoniqtirayotganini. Oldin o'zingizga boqing. O'tgan safargi videomizda ham aytdik-ku. Xo'p, oldin o'zingizni o'nglaysiz, keyin ayolingizni o'nglaydi. Yana ham ayollarimiz farosatli. O'zlariga qarab yurishadi, biz gapirishimiz shart emas. Xo'p. Nimalar bo'ldi o'zi? Nimalar bo'ldi? Jasur, Alisher. Men to'g'risi sizlarning ikkala uylarni ushtirib qo'yish xayolimga ham kelmagan narsa-dek bu. Endi gap bo'lishi mumkin emas. Alisher Rahmatullayev otini eslamadingmi bilmayman, nima bo'lsa ham men seni tanishtirib o'taman. Alisher Rahmatullayev. Alisher menimcha shu bizni endi ashulli etib, endi xalqni nima deydi, e'tiboriga tushayotgan paytlarimiz oldimizda yurardi. Men menimcha u Jasur sandan oldim men bu elga tanildi, boshqa bo'ldi. Keyin ozgina sababli ko'ra endi nima deydi? Sanlar ikkalaving urushlaring noto'g'ri bu birinchidan. İkincidan men bu narsani kak tanbeh sifatida aytuvdim. Chunki san'atkorni ham do'sti degan narsa yo'qmi? Kimdir chiqib gapirish kerak-ku bu narsani. Bu narsa gapirilmasa ertaga bo'lmaydi. Kimdir gapirib turish kerak-ku bu narsani. O'shaning uchun san ham xafa bo'lma. Alisher lichni meni juda ham yaxshi ukam. O'shaning uchun ham xalqni sig'ib qayga qarab deb sanga kak bu anu tanbeh sifatida kak o'rtoq degandek qilib yomon ham gapirmagan o'tdi. Sen u srazi ham siqib diling boshqa diling. O'shaning uchun nima deydi? Ma'lum chunaqa gapni gapirish kerak emas-da, chunki yerdim Alloh, balki ko'rishamiz. Toshkentda yuramiz hammamiz. Qo'y qashamlarni ko'rishamiz. O'shaning uchun menimcha endi kelinglar bir-biringdan uzr so'rab qo'yganlaring tinch, yaxshi bo'ladi menimcha. Chunki endi uzr so'rash bu yomon narsa emas, deb sol kimdir noto'g'ri gap gapirib qo'ydimi? O'sha narsa uchun uzr, men mashhitda noto'g'ri gapirib qo'yganman degan narsa bu martligiga kiradi. Deb mart inson qo'rqmaydi. O'sha bemalol o'sha motor gap gapirib qo'ysa, o'sha narsasi uchun uzr, mazur gapirib qo'ydim. Deyish bu
Yan bir mertliği kurar. Şunun için Cesur şu Alişehir'le gelin yendi. Gelişi oluşların geri. Alişehir sana mı yakış ukuyam sen, kadırdağınım sen. Belki Cesur bunu sana bilmez. Belki işitme gendir, koruma gendir. Lekin boş kılı biledi. Aşkotlu sanatkorlu hamalisi biledi. İşte Alişehir o neçi yıl gelişti o Cesur. Senin için uçmalarıyım. Ben bu maksatta anlattım oğlum. Çünkü bir tembih verip şu oğuz gekegen yaptı yapırmasın sanatkorlu yaşlı diyen dersanı et otmakçıydım. Şu bolle uçmalarıyım. Yaraşı onları bereket okurlu. Uca uçkilerin kesin ring var. Ring. Ringi çıkarmış. Tamam. Putin nevaralaridan olgan sovg'alari haqida gapirib berdi. Prezident Vladimir Putin hamisha tug'ilgan kunida eng yaqin insonlarining tabriklarini kuchini ma'lum qildi. Bilaman, agar ular mening tug'ilgan kunimni birga nishonlamasalar ham, albatta qo'ng'iroq qilishadi, o'zlarini qandaydir tarzda ko'rsatishadi, dedi davlat rahbari. Sovg'alarini nafaqat yoshi katta qarindoshlari, balki voyaga yetgan nabiralari ham berishini qo'shimcha qildi. Ma'lum bo'lishicha nabiralari davlat rahbariga hunarmandchilik buyumlar yoki rasmlar sovg'a qilishadi yoki shunchaki tabriklashadi. Eslatib o'tamiz, Vladimir Putin 7 oktyabr kuni 68 yoshga to'ldi.